Azlamana bugün. Tade bugün neçin çıslı? İki mi? Üç mü? Ben azlam bugün 2 avgust günü. Az yine kalkıp koyu. Ben karayla kanak kurup koyuyorum. Bir hafta emez. Derece 3-4 gün diyeyim kurup koyuyor diyor bu. Ne kısır benim amcım yiyeyim. Mahşin kalsın yiyeyim ki. Hala bollam kursu yiyip koşa bunu. Ya başka çabalama hala. Şey zor ekan pomidor. Turishi deb qo'ysa bo'ladi. Deb qo'yaman ha. Sho'rva ketdi. Mana shunaqa mayda bollari borlar. Mana shunaqa qilib yediringlar bolalarga. Mana 1-2 kun quriydi-ku. Bir kun mana ertalab qilib qo'ydim men 8'da qo'ydim buni. Oz kechqurun 7:30 bo'ldi-da kechga paytga. Men qarar uzr rasiydigan bo'pti-da. Bolalarga yediringlar mana shularni. Bu foydalidir. Mashha zo'r yeb qo'yaman o'zim. Mashha. Bucha qoq bo'lishiga bilmayapman bola. Xarid azgina deb. Vay, bashsha. Ustini dokamni yopib qo'yaman endi kechga o'rtoqlar. Anaqada chang qo'ymaydi. Keyin ana mushuk pishilar yuradi baribir. Mana mantida mushuklar yursa nabodi. Plastik to'kiladi deb baribir. Bilib bo'lmaydi. Hozir mana bugun pashsha ham o'tirmadi bunga chunki nomakot qilib qo'ydim-da. Qarochi gap yo'q. Mana bir kunda qanaqa bo'lgan ko'rasizmi? Pashsha qotgan-da. Shunaqa. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsizlar Gulsara qiz maslahatlari kanaliga. Bugun yana pomidor qoqib tayyorlayman. Kecha kechqurun o'g'lim 3 kilosi 1000 so'm, 10 mingdan pomidor oldi. 9 kg. Mana shunda qancha bo'lgan? 3 kilosi 10 ming bo'lsa 9 kg pomidor olib kelibdi. Mana mana bunaqa pomidor, mayda. Yuvdim, o'rtoqlar, mana buni sal yuvilmagan. Mana mana shunday mayda pomidor. Tuxumdek. Mana mana bunaqa tozaladim. Mana o'rtoqlar, mana. Yomon joylari hammasi olib tashlandi, qurtlagan. Dumlarni oldim. Endi to'radim, mana bitta. Patnisga bu patnisga patnisni manaqa fanera bu organik bu daj bunga kecha anu o'tgan necha kun bo'ldi 4 kun bo'ldim qoqib qo'ydimmi olxo'ridan uni nariyingi bo'chatdimda ikkalasi bittaga sig'di chunki qurigandi o'sha hozir mana yuvib tozaladimda chunki erib azgin shiralar oqqandi olxo'rini pomidor to'ram endi nima qilaman mana shu stol ustida kechadan beri mana bunaqa achchig'amni olmayotdi qirqog'ini mayda mana mana to'g'radimda mana qaranglar nima qilyapman endi bu ham bir o'zing anaqasi mayli shuni yotmasin mana bu yerda dedimda mana qaranglar pomidorni mana bunaqa pomidorni mana suvli joyiga tiqib qo'yibman nima bo'ladi bilmayman endi shuni sizlarga ko'rsatgim keldi mana bunaqa mana qovarsanglar ichiga kirib ketyapti bir xillari umuman mana mana qalay mana mana qarayli mana tiqib yuboramanda ichiga issiq ertalabdan xudo xohlasa lekin kechagidaylik emas bugun sal nisbatan mana shunaqa oraligi mana orasi bormi orasi mana manga qo'yib yuboraman kirib ketyapti прямо ichiga o'rtoqlar mana shuni hozir mana shunaqa qotgan o'zi quvatdim syomka qilmoqchi emas edim ko'rsata qolaydi mana ko'plariga tiqib chiqdim mana mana pashti hammasi tiqib chiqqan bu yog'iga hali qo'yganim yo'q ana dodasi va nima qilibsiz o'sha joy bo'ldi mana men fanera olib kelib berdim hozir bilan yuvib tozalayman mana mashinaga qoqib qilaman bo'ldi mana mana shunaqa qilib chiqaman hozir man bilan ham shuni hisob chiqaman mana azlam qaranglar 9 kilo pomidordan mana shuncha круглый стол to'lmadi hisob
shuncha qoqa chiqdi xudo xohlasa tuzli sepib qo'ydim mana tozalab hammasini mana hammani tozalab qoqib qo'ydim soat 1 bo'ldi ertalab 8:00 uzog'i 9:00 qo'yib bo'luvdim mana uchun ham oldin 8:00 deyu olinib pomidorlarni yuvib oldim keyin hammasini kesib mana dum pum hamma narsa yomonlarini olib tashlab tozalab qo'ydim bugun qilgani mana 3 avgust kuni qildim 9 kg mayda mayda pomidor olib kelibdi o'g'lim 3 kilosi 10 000 endi qarang mana mana nima buni anaqaga devor ustiga qo'yib qo'ydim mana qaranglar kechagi bu kechagi devor ustida turibdi doppasini yopib qo'yamiz bu 2 avgust kuni qilingan bu mana bugun 3 avgust kuni mana bu yerda mana mana qoqqilar anaqa qoqqilar mana mana mayda oti olxo'ri mana qarang qanaqa bo'lib qoldi 2 kun bo'ldi manimcha bunga yopamiz yopmasak arlayib qo'yadi shamolda uchibdida dokasi qoqa qilib qo'ydim xudo xohlasa qo'nchamiz o'sibyapti buni tagigacha kichkina o'g'lim mana latta qo'yib qo'ydi voy bo'ja bunisi boshqacha qovun ekan o'rtoqlar narigisi boshqacha mana bunisi hozir ko'rsatdim qanaqa bekinvaldi mana bunisi umuman boshqacha dumaloq unisi cho'ziq ekan mana juda qovunxo'rlik qilar ekanmiz mana shu yerda ham qayerdadir bor edi dumaloq mana bitta cho'zig'i bor gullarim ochilishini ko'ryapsizmi maashalloh mana buni mana qaranglar bu ham g'uncha qilib ko'ramiz bu qanaqa mana birinchi ekkanim bu 1 2 3 keyin nechta bor ekan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bor ekan bularni kartoshkasini olib qishda saqlaymiz inshaalloh bahorda ekamiz mamlarim mana qaranglar mana kichkintoylari ham mana mana o'zimni ekkanlarim chiqyapti mana mamnisi ham gul qilgan ko'rdinglar kecha ham ko'rsatdim bugun ham ko'rsataman chunki yaxshi ko'rmagan mana qaranglar mana и mana qaranglar ochilyapti qizilmi boshqacha rangmi ko'ramiz ochilsin ko'rsataman inshaalloh nok juda sekin o'syapti lekin ancha bo'yi cho'zilib qoldi birchi 2 metrcha bo'lib qolibdi уже bo'yi 1.8 so'mmi qarang lekin zo'r o'syapti ko'z tegmasin joyi yoqdi o'rtoqlar xohlasa qaranglar bo'yini qaranglar salvyaga zo'r joyga tushdida bu yo'lni chetiga zo'r tushdi mana bularni qarang yayriydi deb odam yayriydi mayli alhamdulillah robbil alamin xudoga shukur ancha ishlarni qilib qo'ydim yostirib sidirib parakkalab kanatlarni yig'ib qo'ydim chiroyli qilib navaralarim kelib qolishsa cho'milishi achkim ham yotibdi hali qidirib yuraman keyin mana buni o'sha kuni kelinglarim kelishganda teskarisini yozamiz teskarisini yozish shu bo'ladi teskari qilib qo'ydim hammani yig'ib idishlarni yuvib hozir ozgina idish tovarlar sekin sekin baqlajonlarim ham kilosini 20 000 sotamiz debdilar birov manga baqlajon qoq qilishar ekanda keyin kilosini 20 000 sotishar ekan qaranglar mana sekin sekin quriyapti xudo xohlasa urug'lari to'kilib ana gullarni qaranglar rosa yana buncha qilib tashlagan qaranglar u mana bechora qarolmadim deb bu yil buni ekkan tagida ko'chatlar bor ediyu o'shani hisobidan butlay qarolmadimda keyingi yil xudo xohlasa rejalashtirib ekamiz inshaalloh mana bitta g'uncha yana keyin 2 3 4 5 hozir ko'ryapman 5 ko'ryapman yana 5 bor ochiladigan xudo xohlasa balki yana bordir ko'ramiz bahordan beri hovlis ko'rsatasiz deb yozibdilar siqilmanglar qishda ham ko'rsatiraman hovlilarim assa ko'rsatgim keladi o'zimga o'zim uchun
Atir gullarim lekin yaxshi o'smadi o'rtoqlar. Mana mana shu bitum bo'lgani, mana ko'rasizlar, mana mana shunda bitum bo'lsa, mana shunda ma'lum tushunki, yoki ma'mo zeling kelgan, bilmaymiz qil. Keyingi yilda endi ancha parak ko'p qoldi. Keyingi yil hammasini doholasi rejana bekamiz. Mana qaranglar. Salviya, qo'qongul pashti bir xil bo'lar ekan bo'yi ko'rasizlar. Keyin mana ma'mini ham eksak bo'ladi uni yoniga. E anaqani kartoshka gulli ham eksak bo'ladi. Mana kartoshka gulli ham pashti bir xil o'sganda hammasini bo'yi bir xil. Так, sadani o nari chetga qilamiz. Nari chetga o'zining joyiga burun ekilganiga. Mana shunaqa mana qaranglar, mana o'rtada anaqa ekkanman, geran ular ham bo'lmaydi o'tdi. Geranni mana mana chetga olamiz. Xudo xolasa. Sadan uyoq chetga olamizda, o'rtalarga mana buni kartoshka gulli, keyin mana gladiolusi, salviyani, qo'qon gullarini ekamiz yonma-yon. Atirgulli, atirgulli ham o'sadi. Atirgulli ham o'shaqa ko'chiraman bir qator yoki ikki qator qilamiz to xolis. Nechta atirimiz bor ekan? Unda ko'ringlarchi. 1 2 3 4. 4 ta bo'lsa o'zi 1 2 3 4 ta bo'ladi. 5-inchi sada bo'la, 6-inchisi. Mana bo'ladi, nima edi oti? Giram bo'ladi. Bo'tki atirgul solmasak-ku, atirgulli demay Mahmud aka kamiz atirgulli balkim. Mundo akamizmi? Ko'ramiz. Atirgulli ham ekamiz bir joy. Joy topamiz. Atirgulli ko'paytiraman inshaalloh keyingi. Alloh xizni bilan yerda rizqim bor bo'lsa. Atirgulli bir xil rangi mana bunaqa qizil. Bularni ko'paytiramiz. Boshqacha ranglar bor. O'zim otam xo'rsa bo'lardi. Har xil rangli. O'shandan ekaman, xudo xolasa. Oq atirgul, oranj atirgul. İnşallah qoşamız. Rozi vestdən ham qoşamız inşallah. Birçi. Tur xil 5 xil atirgul qilib qo'yamiz. Xo'z, mana atirgullarga bu yil yaxshi qaralmadi o'rtoqlar. Men o'zman bilaman. Ularchi nomiga kelib qo'yiluvdi-da. Qaraylar, ildizlarchi ko'chada yotdi. Shunni ham bechirilavsadi-da. Keyingi yil xudo xolasa mana shu yil kuzda atirgullarni yaxshilab ekib, sirasi joyiga Balki shu to'ziga ekarmiz atirgullar. Shu to'ziga balki ekarmiz. Ekib, xudo xolasa, ko'mamiz bu yil. Xudo xolasa atirgullar. Shunaqa. Mana baqlajonni keyingi yil ikkitagina arg' ekamiz. Balgarni ham ikkita arg' ekamiz bo'l. Bitta arg' nima ekamiz? Bodring. Yo bitta yo ikkita. Shu anaqa ekamiz, men jo'xor bor, jo'xor ekamiz bitta arg' inshaalloh. Men qilaman uni ko'p-ko'p bo'ladi shu bizga ikkita arg'. Xudo xolasa bu reja. Men hozir plan qildim-da, reja qildim. O'shana qilamiz inshaalloh. Kelyapti o'tiribman. Xovachi bugun qaranglar. Kecha o'tgan kuni bir 2-3 kun shunaqa xovachi xo'lida yurib bo'lmaydi yanada. Bugun mana mana shunaqa shabada bo'ldi. O'rtoqlar mana qaranglar. Olmalar mana qaranglar daraxtlar qanaqa shamol bor. Xuddi shuna issiq, lekin unaqa issiq emas. Ujecha ani chilla ani qattiq issiq o'zini nimasini beryapti. Mana qaranglar. Azonda kechki payt kuz havosi uji bilinyapti qanaqa. Qaranglar o'ringlar qanaqa shamol bo'yotgan. Shunaqa muzdek shabada kiyotdi o'rtoqlar. Lekin kun issiq. No bugun yaxshi kun. Bugun nisbatan ancha yaxshi. Kecha o'tgan kun umma havo bo'lmadi o'rtoqlar. Voy, shunaqa kecha ayniqsa o'tgan kuni ani parxona bo'ladi, par anaqada issiq narsaga suv sepforsiz bo'ladi, o'shining havo edi. Nafas ol bo'lmadi dedi. Bugun mana mana qishabada bo'lib turib, ertadan beri shunaqa havo. Shunaqa zo'r kirlan yuvaldim bir sidra hozir yana bitta kram qolmadi yuvurganimni endi yana bir sidra yig'ib chiqsam yana bitta yuvadigan kichkina gilamchalarni yuvdim o'sha kun bittasi hozir yana yuvib qo'yaman xudo xolis ajoyib bo'ktirib qo'ydim hozir bitta ko'rpa bor ana anaqa ko'rpa sintepom sen o'shani bo'ktirib qo'y hozir o'shani yuvaman xudo xolis bo'pti o'rtoqlar hammanglar Allohni yaxshi ko'raman ovqat qilmadim go'ja bilan bo'sh bor edi o'shani ichibamiz doda bilan doda endi betlamatilmasa oldin betlaman chunki ular ish qilyapti o'talarda betlamani hozir ishlarim ko'p borib ishlarim qilaman
qoqiladim. Mana qaranglar. Kecha agar kim ko'rgan bo'lsa, qoqqa tayyorladim deganimda, qo'ng'atlikot pomidorlardan qilib qizil edi. Lekin bu men aytgan nima bunda pomidor ekanda, no rangi ochiroq mayli. Alhamdulillah, yoz qoqqisi qishda davo deydi. Mana bir stol chiqsa bilmayman, 1 kilo chiqadi, 2 kilo bo'ladi. Suv qurigandan keyin qancha bo'ladi u? Hech qancha bo'lmaydi bu qoq. Unga o'g'lim boy tayyorlasa, oy hozir men buni yizi yeyman deb qo'yadi. Yevurdi, osh bo'lsin. Bugun cho'tta kelinim kelmadilar. Agar kelinim kelsalar, Zatilla kelsa, aytaman Zatilla deb 10 kilo, 20 kilo boringlar olib keldi deymanda kelin bilan. Ularga ham qoqqa qilib qo'yaman. Xudo xolasi. Qo'qon gullarim qaraylar, hech qachon munoq paytda ochilmagan qo'qon gullarim ursonglar. Necha yil qo'qon gul, mancha har yil qo'qon gul ekamanda. 1 sentyabrdan keyin ochilardi-da, yoki sal oldin ochilardi shu. Ko'pincha 1 sentyabrdan keyin ochilar. Bunisi mana. Endi menga birov yozibdi, Gulnorxon sizga Rossiyam zo'r qo'qon gullar taksidan jo'nataman deb tilmay, jo'nating. Telegram kanalimga kirib yozsangiz, men ana qilaman. Xullas, kana menga gaplari borlar, Telegram kanalga yozinglar o'rtoqlar. Assalomu alaykum. Bugun 4-avgust 2024-yil. Kecha dadasi yana ozgina pomidor olib kelibdilar, bilmayman. 3 kilomi, 6 kilomi. Mana hozircha buni yaxshi-yaxshilarni ajratdim-da, issiq suvga solib qo'ydim. Lekin mamtin kesma, mamtin kesish kerak edi, o'z mana mamna qilish kerak edi. Erinni lekin qilish kerak buni. Qilmasangiz archish qiyin. Hozir xullasgan mashinaqadan ozgina mashu chiqdi-da, yaxshisi qo'yaq, hammasi qurt bo'lib yotibdi-da. Ularni qoq qilaman yoki svej salat qilib qo'yaman. Buni pomidor po'stlog'i archilgandan qilib qo'ymoqchiman inshaalloh. Mana kecha 9 kilo pomidor qoq qilib qo'ydim. Borini bor, yo'g'ini yo'q qilib chiroyli qil mana qaranglar. Dokala yopib qo'ydim, keyin kechki paytki plusli tushmasin deb. Xo'l. Bu vaqtda sekin-sekin mana nimami? Unaqa. Olxo'ri qoqimda o'rtoqli kechachi navralarim kelishuvdi, bersam yoqib qolib, bu yana dedi-da, keyin shuna bir anaqa oyisimdan dachaga ketishayotgan ekan kelinim. Olib ketib qoldilar, lekinchi ikkala navaram ham maza qilib yeb olishdi mana. Uzi bilinadi-da, baribir chilla-chilla-da, boshida qisinglar, mana shunaqa narsa zo'r chiqadi. Mana, mana bunaqa anaqalilar aralashtirib qo'yib qo'yganman. Xolasi bo'at sekin-sekin. Mana bittasini bu yoqqa qo'yib qo'ydim. Bu birinchi qilganim. Mana, bu ham uzi mana men ko'rasizmi? Pashsha kiribdi-chi. Yopsam. Qaraylar, mana teshikdan kiribdi-da. Tovba qildim. Shu teshikdan ham kirib olaveradi bu. Xo'p. Ishimiz joyim yo'q deb. Voy. Mana shu xolos yopib qo'ydim. Shunaqa o'rtoqlar, hozir yana ozgina endi mehnat qilamiz. Ulotki bersa men qilaveraman sekin-sekin. Ancha o'zim kelib qoldim, yaxshiman, dam ol ish qo'yman nima. Qaraylar o'rtoqlar. Ujochi baribirchi unaqa bugun kun umuman yaxshi, bugun hosil. Isvatdi-yu, no baribir unaqa nima deydi anu? Ammo qaranglar, assalom. Onani ham ochilvati. Shu o'tib ketayotsam gapiraveraman-da shular. Bugunchi kun isvatdi, hozir ertalabki 7:20 bo'ldi-da. No yaxshi. Bar bilinvatdi-da o'sha. Kechachi buni men ko'rpani yuvdim o'rtoqlar. Cha katta emasmi? Paltarashkami yo bittali emas shunaqa ekan bo'lmasin. Kecha bitta parashyut soldim-da. Yuvib, keyin chaydim. Anaqa parashyut yuvdim o'rtoqlar. Stirenli parashyut bor-ku, oshnaniki o'shanga yuvdim-da. Anaqa nima ko'pirmaydi-da, yaxshi. Bir marta yuvdim, unaq kirmasdi. Prostani chaynlari, hidlari ketsin deb yuvdim. Chayib ilib qo'ydim mana. Turdinglar. Endi mana men baqlajonni ko'rsatmoqchiman. Esinglarda bo'lsa, oldingi baqlajonni yoyganimda bittada qurib qo'ydi bir kunni o'zida. Bu mana hozir 3 kunmi 4 kun bo'ldi. Mana yo'q. Yoyganim o'rtoqlar. Hali shunda unaqa umuman nima emas, bar bilinadi. Chilla chiqadi ertaga inshaalloh. Shu bilan mashinqalay sal qiyinroq bo'ladi qurishlar mana. Qaranglar.
Chunki bugun ertalabdan bulut bo'ldi. Keyinroq salqin bo'ldi. Kechqurun salqin bo'yapti. Bonuslarim sizlarga o'rtoqlar. Ochilib yopdi. Ketma-ket xudo xolisi ochilar g'uncha sirasi-ku. Mana oq gullarim qaranglar. Etudimi? Kecha sanab sizlarga kecha o'tgan kuni qo'ygan mana uje 1 2 3 tasi yana ochilyapti. 3 ta 1 2 mana 3 ta. Shunda hozir 4 7 tasi ochilib turibdi. Narigilarim ham ochilyapti. Bittasi svetla rozov ekan, ikkitasi ona qarang ekan. Xolisi hammasi yaxshi. Hozir endi sekin harakat qilib pomidorlarni bekitamiz inshaalloh. Am ko'rpachalarni olib chiqib yoyib qo'ydim ozgina quyoshda anaqa bo'lsin deb qizisin deb kitasin. Men bilan hammasi o'zim tikkan o'rtoqlar. Bular qaynonam qilgan mana menga mana shuni. Keyin men o'ris qo'shnim bor, tani opa menga material beruvdilar deb menga bir nagul norasa ishlatasan. Keyin o'shani mamini ham beruvdilar. Esimda yo'q. Mamini berganini aniq esim, buni ham balki bergandirlar esimda. Xullas qalam ichiga hammasini boshqatdan qilganman, mana qaranglar. Mag'zini ham mana bu o'zi bilinib turdi, mana mag'zi yangi. Mana mamunisi qaynonamlar qilganlar. O'sha paytda velvet deylar zo'rdi. Tiq etmaydi ya. Rangi oqarganini ham bilmayman hatto. Masa qilib ishlataman, tinmaydi bu bechora 35 yildan beri. Mana endi bularni qani kuchim yetsa keyin safar anaqa qilsam nima deydi anu anaqa xullas qana paxtalarni titib solsam nimalarni ko'rib qurib qoldi уже kecha yuvgan mana pastlari xo'l nariyoqqa iluvdim bugun bu yoqqa olib kelib yuvib qo'ydim mana sizlarga bonus mana qaranglar voy bay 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 mashalloh buni mani o'rtog'imni onasi mana shuncha joyga kirdi mana hozir mana shudan bir 6 metr joy bo'lsa, unda kvadrat qilardilar deb. Mana shunda separdilar. Keyin yozi bilan ko'rardim-da, ko'p kiram o'rtog'imda uyimizdan 3-4 narida. Mana turadigan o'rtog'im onalar, xudo rahmat qilsin, shunaqa gullar ekardilar. Mana shunday joydachi jannat bo'tardi, har xil ochilib. Unga har kun suv separdilar, qarirdilar o'zlari. Mana qaranglar, ochilib ketgan ko'rasizlar. Mana bittagina ekan, fioletovisida. Qolgani ko'p bir roza ekan mana. Svetla roza, temna roza va juda chiroyli mana. Mana qaranglar. O'rinchi kirib shunga. Mana gul toch xurozlarim ham oxiri o'sishdi. Chillalar ekanman. O'sadi bechoralar. Buni tugataman. Hali ne xudo xolasa ani postlog'i artilgan pomidor tayyorlaymiz inshaalloh. Un ko'chana sipir suvla sepib, xo'lla suv sepib qo'ydim yaxshi ayol bo'l. Hamil sog' bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.